Umit Eke? Ben geldim. Üdamsız? Üdamsız? Aka? Ben geldim. Ketken buluş mümkün. Umit Eke? Hayret şu mekan. Oligilerden korkuş yok. Bu fakat hayallarım xolos. Shunchaki hayallarım. Pul uchun bu ishdan voz kechmayman. Mana bu boshqa gap. Yaltirashini ich bularni. Agar ishlar shunaqa davom etaversa bormi? Tez orada pulni o'zi oqib kiraveradi cho'ntakka. O'lgan odamga tillatishning nima keragi bor? Bular mana menga kerak. Ha, menga. Ma bola. Voy. Sanjar, qo'lingga nima bo'ldi? Ish og'irlik qilyaptimi deyman? Qurilishda ishlayman oyi. Shungadir balki. Hali xonangga qo'lingga suradigan krem qo'yib qo'yaman. Surib olsang, ishdan kelib yumshatadi. Xo'pmi bola? Xo'p, oyi, xo'p. Ay, Sanjar, nima bo'ldi senga? Qayerga qarayapsan? Yo'q, hech narsa. O'zim shunchaki. Bo'pti, men ishga ketdim oyi. Ha, choyingni yaxshilab ichmading-ku? Qornim to'ydi. Rahmat oyi. Voy toba. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biroz kechikdim. Sen o'zi doim kechikasan. Uyqu shirinlik qildi chog'i. Tishlarni nima qildingiz, sotdingizmi? Sotdim, ammo anchagina arzon sotdim. Jin urg'ochi doktori ham tergovchiga o'xshab so'roq qilgani qilgan. Nima dedi? Nima derdi? Tishni qayerdan olding? Bu kimniki?
Xullas, shunga o'xshash gaplar. Ish qilib, ishonchli odam, aka. Tilatchilarni qayerdan olayotganimiz bilib qolmasin. Nimalar deysan, Sanjar? Qayerdan olayotganimiz uni yetti uxlab tushiga ham kirgani yo'q. Unga bir tanishim tish doktor bo'lganini, eski tilatchilarni menga sotganini aytdim. İşandı? Hava durama. Ha, etkençe. Bana bu senin hakkın. Rahmet eke. Sanjar, ihtiyat bulmasak bulmaydı. Eski haberlerini topuşumuz gerek. Bundan keyin ulan yokluydu geleyim kem boladı. Keyin hozir gele bilesen, tilatish qo'ydirishmaydi. Xullas, haligi nima edi nomi? Xullas, oq tush qo'ydirishadi. Nima bo'lsa ham, qabrni kavlayotganimizni bilib qolishmasin-da. Bo'lmasa, yaxshi ish bo'lmaydi, Sanjar. Aka, sizga hech narsa g'alati tuyulmayaptimi? Nimasi g'alati? Nima? Sizga aytmagandim. Bu işlerini başlayganımızdan bu yan halovatım yo'qoldi. Ko'zimga har xil sharpalar soyalar ko'rinyapti. Ey, sharpalar deysanmi? Toba. Ey, ulg'aysan-chi ukam. Menga o'xshab ishdan keyin ozgina ichganingda edi. Ko'zingga bunaqa narsalar ko'rinmasdi. Toshdek qotib uxlarding. Sharpalarmish. Yosh bolani gapini gapirasan-a, Sanjar? Aka, rostdan aytibman. Ko'zimga har xil sharpalar ko'rinyapti. Yana qanaqadir tovushlar eshitiladi. Bir ko'rinib, bir g'oyib bo'ladi. Ana, biz kovlagan qabr egalarimikini, aka? Menga qara. Sen yoshligingda qo'rqinchli kino ko'rmaganmisan? Yana shunaqa gaplarni gapirasan-a? Ey, bu gaplaringni boshqa odamga aytsang, seni aniq jinniga chiqaradi. Bilasanmi? Hey, Sanjar ukam, bu hayotda o'ligidan emas, tirikdan qo'rqish kerak. Tirikdan. Ey, seni qarayu, sharpalarmish. Voy. Voy, bechora bolam, kiyimlar rosa kir bo'lib ketibdi-ya. Voy toba, bu qurilish ishlari Sanjarimni charchatib qo'yapti. Voy, buni yuvish kerak. Voy toba. Oy. Oyi, men keldim. Ha, kelyapsanmi qizim? Sherdamisiz? Ha, kela qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi borib keldingmi? Yaxshi, rahmat oyi. Ha. Qo'lingizdagi tishmoyi? Qani? Tilla shekilli. Kimniki bu? Bilmasam, akang cho'ntagidan chiqdi. Ko'chadan topgan bo'lsa kerak. Ha, balki. Aa, sen kiyimlarni almashtirgan, keyin mana akayni kiyimlarini ham yuvib qo'ygan, xo'pmi? Uf. Xo'p, oyi, xo'p. Bora qol. Eski tush ekan. Rostdan ham tillaga o'xshaydi. Toba. Sanjar. Labbay. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yana biroz kutamiz. Qabriston qorovuli ham uxlasin. Keyin bemalol ishimizni bajaramiz.
Aka? Qabrlarni ochayotganim sezib qolishsa, nima bo'ladi? Anu kuni ham yaxshi ko'rmasdan ketdik. Obbo, sen bu haqda umuman o'ylamagin degandim-ku aka. Sen undan ko'ra har bitta tillatish bizga qancha foyda keltirishini o'ylagin. Tamam. Ish qilib tillatish qo'ydirganlar ko'p bo'lsin-da. Negadir ko'nglim notinch. Ey, bu nima deganing? Seni mart qo'rqmasdi o'ylagandim. Ey bola, hafsalamni pir qilyapsan. Ey, o'zing bir o'ylab ko'r. Bugun kunduz sug'urib olgan ishlarimizdan har kuni bo'lib tursa, ishimiz besh bo'ladi. O'zi ham hamma tilla ekan. Ahmoqlar. Tirikligida hammaga o'zini ko'z-ko'z qilish uchun soqtishini ham tillaga alishtirgan. Umid aka, pul yig'ib olgach bu ishlarni bas qilsak degandim. Buni oxiri yaxshi bo'lmaydi. Uyimdagilar bu ish haqida xabar topishsa, keyin meni kechirishmaydi. Tushunmadim. Sanjar, senga nima yoqmayapti ukam? Hali hech qancha ish qilmagan bo'lsak, bu ishni yaqinda boshladik-ku. Bu ish o'zidan o'zi bo'lavermaydi, bu oson ish emas. Har kimni ham yuragi dosh beravermaydi. Menga qara, agar qo'rqayotgan bo'lsang, ochig'ini ayt, o'rningga boshqasini topaman. Bilagi baquvvat, qabrni bemalol kavlaydi deb seni sherik qilganman. Ukam, endi buni xinos qilmadi. Aka, nima bo'lsa bo'lsin, men siz bilaman. Menga pul kerak. Ana bu erkakni gapi bo'ldi, ukam. Sen yaxshisi har xil narsalar haqida o'ylama. Faqat pul haqida o'yla, pul. Ana shunda baxting ham, naqding ham aniq bo'ladi. Xo'p aka. Ha, qizim, darslaringni bajaryapsanmi? Oyi, bajaryapman. O'qigin, bolam. O'qisang yaxshi. Yaxshi ishlarda ishlaysan. Hayotda qiynalmaysan. Mana, akangni o'qita olmadim. O'zini ham qiziqishi yo'qda o'qishga. Mana endi tuni bilan qiyin ishlarda ishlab yuribdi. Qurilish ish qiyin. Hademay mana qish kelib sovuq tushib qolsa, osonmi? Voy. Akam hali ham o'qisalar bo'ladi-ku. Kechaman su hali. Tog'am 35 ga kirib, ana o'qib yuribdilar-u. O'zlarida qiziqish bo'lsa bo'ldi-da. O'sha qiziqish yo'q-da. Bir tarafdan biz ham o'ylaydi-da. U ishlamasa kim pul topadi? Kim bizni boqadi? Ha, bu ro'zg'or degani hech to'lmaydi-da. Ha, mayli. Avvalo tinchlik bo'lsin. Qolgani sekin-asta bo'ladi. Darsini qilib bo'lgan bo'lsang, endi kirib uxla. Ertalab vaqtli turishing kerak, qizim. Men keyinroq uxlarman, qizim. Bora qol. Tur. Xo'p, oyi. Yaxshi dam oling. Mayli, sen ham yaxshi damak. Ketik. Qoç. Chinursan. Shuncha harakatimiz bekor ketdi. Yarim tunda bu chol kim bo'ldi ekan? La'nat qabristonda nima qilib yuribdi bu? Ey, bu qorovul emasligi aniq. U buncha qari emasdi. Nima? Chol deysizmi? Siz kimni ko'rdingiz o'zi? Men cholni ko'rmadim aka. U
karayol idi. Men onu aniq ko'rdim. Hazillashmayapsanmi? Axir u yerda bir kishi bor edi, xolos. Aka, men aniq ko'rdim, u ayol kishi edi. G'alati qarab turardi. Tag'in arvohni ko'rgan bo'lmaylik, aka. Yo'q. Shunday bo'lishi mumkinmi? O'zim ham aytdim-a. Yarim tunda qabristonda hech kim bo'lmasdi deb. Astag'firulloh. Bu qanday bo'lishi mumkin? Endi nima qilamiz, aka? Ochgan qabrlarimizni o'liklarning ruhi bezovta bo'lib ko'zimizga ko'ringan aniq. Ey jim bo'l. Bosh qotirmagin. Ey. Shunday bo'lgan taqdirda ham bilib qo'y. Men bu ishdan voz kechmayman. Nima? Tirikdan qo'rqmagan, endi o'likdan qo'rqamanmi? Nima bo'lsa bo'lsin. Menga tilla tishla kerak, tushunyapsanmi? Buguncha ishimiz o'xshamadi, mayli. Damimizni olamiz. Lekin ertaga albatta kelamiz. Yur, uyinga tashab qo'yaman. O'tir. Xo'p. Bo'pti, aka, yaxshi dam oling. Tilingga ehtiyot bo'lib yurgin. Bugungi voqeani hech kimga gullab yurma. Tushunarlimi? Xo'p. Ertaga yana boramiz. Bu ishni to'xtatish yo'q. Xo'p, aka, tushunarli. Bo'pti, yaxshi dam ol. Mayli, yaxshi etib oling. Oy. Sizmi deyiz, oyi? Oy. Voy. Sizmi deyiz? Oy, bolam. Meni ham qo'rqitvording-a? Yaxshi keldingmi deb kirgandim. Yaxshi, rahmat. Ko'zim aylanib sal. Biror gapingiz bormadi menda? Nega uxlamadingiz shu paytgacha? Negadir uyqum qochdi. G'alati tushlar ko'ryapman. Nuqul tushimda qabristonni ko'ryapman. G'alati narsalar tushimga kiryapti. Biroz kechroq uxlaychi degandim. Ha, qorning ochmi? Ovqat suzib beraymi? Yo'q, qonim to'q, shart emas. Uxlayman yaxshisi. Mayli bolam, unda yaxshi uxlab turgin. Xo'p, mayli. Siz ham ertaroq yoting. Xo'p. Mayli.
Nimalar bo'lyapti o'zi? Oyim ham qabristonni tushlarda ko'rayotgan ekan. Aqlimga sig'maydigan ishlar bo'lyapti. Hiç kim yok mu? Düşünmedim. Zeypan şekilli. Yok. Bunday bo'lishi mumkin emas. Hech qanaqa ruhlar bo'lmaydi. Sanjar aytaverib, miyamga o'rnashib qolgan bo'lsa kerak. E'tibor bermaslik kerak. Axir o'liklar uyg'onishmaydi. Ular menga zarar yetkaza olmaydi. Açıl! Açıl ağa senki! Aç! Malika işini aç! Malika! İçkerden aç olmayıp ben! Hazır eke hazır! Çırağın mı çıpkoyken? Hazır! Malika? Tinçliyim eke? Eşik açık ku? Yok! Çırağın mı yanık? Nima buldu sizge? Rangingiz oqarib ketibdi aka. Yo, o'zim shunchaki charchaganimdan bo'lsa kerak. Yaxshimisiz? Men yotib uxlay. Kiring oyi. Ha, bolam, yaxshi dam oldingmi? Yaxshi. Ha, bu choyga chiqmading. Endi chiqmoqchi bo'lib turdim. Qara, kiyimlaringni orasidan mana buni topib oldim. Tillami bu? Tillatish. Ish vaqtida bir o'rtog'im tushib qoluvdi. Topib olgandim. Berish esimdan chiqib qopti.
Bering menga. Ha. Yaxshi qipsiz oyi. Yo'qolib qolganda odam xijolat bo'lardi. Choyga chiqqan birga choy ichamiz. Xo'p, xos qaman oyi, xo'p. Bu nima qilsam ekan, ha? Bir dona tishni kimga ham sotardim? Ko'proq bo'lganda bir narsa qilsam bo'lardi. O'zimni qo'lga olishim kerak. Har xil narsalarni ko'p o'ylayapman. Oyi, men ketdim. Oyi. Ha, qizim, o'qishga ketyapman. Ketyapsanmi? Ha? Xo'p, yaxshi boribki. Yo'llarda ehtiyot bo'lgin. Yaxshi o'tiring siz ham. Ha, men ham qabristonga ziyoratga bormoqchi edim. Ha, aytganday, oyi. Kecha sizga aytish yodimdan ko'tarilibdi. Nimani? O'tgan kuni dadamni ziyorat qilgani qabristonga borgandim. Xo'sh, lekin kiritishmadi. Voy, nega kiritishmaydi? Juda ham g'alati. Aytishlaricha kecha bir qabr ochilib qolibdi. A? Kimdir ochmoqchi bo'libdi, oyi. Voy, o'lmasam. Kim ochadi? Nimaga ochadi? Astag'firulloh. Yo toba qildim-ey. Bilmadim. Bironta hayvon ochgandir-da. Tag'im bilmadim. Voy, hech bunaqasini eshitmagan ekanman. Juda xunuk ish bo'libdi-da, qizim. Marhumlarni bezovta qilish yaxshi emas. Ammo oyi, ba'zi bir vijdonsizlar qabrlarni ochib, o'liklarni, tillatchilarni sug'urib olayotgan ekan. Xudo jazosini bersin undaylarni. Voy. Voy. Nima deding? Shuna qilsa ham bo'lar ekanmi? Bo'lar ekan oyi, bo'lar ekan. Voy toba, pul uchun o'liklar ham tinch qo'shmayaptimi? Toba. Voy. Oyi, yaxshimisiz? Ha. Yaxshiman qizim, yaxshiman. Voy, sen boraver o'qishinga. Kech qolasan, bora qol. Aniq yaxshimisiz? Ha, yaxshiman qizim. Bor, bora qol. Mayli, yaxshi o'tir yo'lda. Xo'p, yaxshi borib kel. Voy, qanday vijdonsiz odamlar bor. Bularni odam deyishga ham hazar qilasan, ha? Voy, tavba qildim. Astag'firulloh. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Ichini ursin, hammasi raso bo'ldi. Chala kavlab qo'ygan qabrni ko'rib qolishibdi. Hozir qabristonga hech kimni kiritishmayapti. Aka, biz qilganimizni bilib qolishmasmikin? Xavotir olma, bilishmaydi. Menimcha, birorta it kavlab ketgan deb o'ylashsa kerak. Odamlarni ko'zi tushmasin deb kiritishmayapti. Nima qilamiz? Biror rejangiz bormi? Nima qilardik? Kutamiz. Qani? Balki boshqa qabristonga borarmiz. Kech tushaversin-chi. Yana biror bir narsa o'ylab ko'rarmiz. A? Ish qilib, o'zingga kelib qoldingmi? Sen har xil gaplaringdan keyin men ham ko'zimga bir balolar ko'rinadigan bo'lib qoldi. Hammasi senida bo'ldi. Ko'p gapir o'rganingdan keyin miyamga o'rnashib qoldi. Aka, gapirsam gap ko'p. Rostdan ham menga bir nima bo'lyapti. Xayolim joyda emas. Mayli, e'tibor bermang.
Hozir aytganingizda faqat pulni o'ylashimiz kerak aka. Ana bu boshqa gap. Ana endi o'zinga kelyapsan. Biz u narsalar haqida ko'p o'ylavordik. Shunga ko'zimizga biror narsalar ko'ringanday bo'ldi. Sanjar. Menga qara. Undan ko'ra biror joyga borib choy ichsak. O'sha yerni o'zida bafrja o'ylab olamiz. Xavotir olma. Bo'pti aka, xo'p. Chiq. Açlaricha kecha bir qabr ochirib qolibdi. O'liklarni tillotchilarni sug'urib olayotgan ekan. Akang cho'ntagidan chiqdi. Ko'chadan topagan bo'lsa kerak. Kiyimlarining orasidan mana buni topib oldim. Tillami bu? Yo'q, unday bo'lishi mumkin emas. Meni bolam unaqa ishlar qilmaydi. Nomardlar. Pul uchun hamma ishni qilishadi. Xudo jazoilarni bersin. Hey bola. Hey bola. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi bola? Tinchlik deymi? Hay, yugur suvga qizim, bor, bora qol. Xo'p. Hay, bola, nima bo'ldi? Gapirsang-chi. Hay, hech narsa yo'q-ku. Voy, biron nima ko'rdingmi bola? Mana suvoy. Suvda ich. Aka, yaxshimisiz? Voy, toba. Akam yana nimadandir qo'rqqanga o'xshaydilar. Voy, nimadan qo'rqadi yosh bola emas-ku? Oy. Voy, nima bo'ldi, bolam, gapirsang-chi. Nima bo'ldi? Yaxshiman, oy. Bo'ldi. Voy, xudoy men. Aka. Men yolg'iz qo'yinglar. Chiqib ketinglar. Men yaxshiman. Xo'p, chiqib ketamiz, lekin sen tinchlan vagin. Amaz yaxshi. Joyda charchadim shekilli. Uxlamoqchiman. Oy. Voy, bu bolaga nima bo'lyapti? Oy, toba, hech ham naqa bo'lmagan. Voy, tushda qo'rqadigan yosh bolaga o'xshaydi, qara baqirishini. Baqirganini eshitib yuragim yorilib ketay dedi-ya. Tunov kuni ham shunaqa qildilar, oyi. Kechki payt edi. Yunus xonasida chiroq bo'la turib, chiroq o'chib qoldi deb rasa baqirdilar. To'g'risi ularning holatlarini ko'rib o'zim ham qo'rqib qoldim. Keyin tuni bilan xonamni chirog'ini o'chirmay uxladim, oyi. Nimadir bo'lyapti bu bolaga? Domla olib kelib o'qitib yuborsammikan, nima deysan qizim? Bilmasam oyi. Meni bunaqa narsalarga bunchalik aqlim yetmaydi. Mayli oyi, ko'p siqilmang. Men akamdan xabar olaman. Siz uxlay qoling. Baribir hali beri uxlamayman oyi. Mayli qizim, baraka top. Darslaring bajarib bo'ldingmi? Bajardim. Sen ham vaqtli uxlashing kerak, xo'pmi? Ertaga o'qishga borishing kerak. Xo'p oyi. Mayli. Bora qoling. Men xabar olaman o'zim. Voy. Bo'ldi, yetar. Bu ishni bas qilaman. Bu menga bir ishora. Axir o'sha qabristonda ota-onam ham yotishibdi-ku.
qanday qilib bunchalikka bordim? Men shu pullar uchun bechoralarni qaqshatib qabrini ochdim. Mana shu pullarni deb gunohga qolib ketdim-ku. Bilib turib gunohdan qo'rqmay shu ishga qo'l urdim. Ularni ruhi bezovta. Bunga men sababchiman. Ha, mening nafsim sababchi. Endi nima qilaman? Unaqa da qildim o'zimga. Kimlarni ruhini chinqiratib qo'ydim? Bu ishlarni bas qilishim kerak. Yo'qsa oxira yaxshi bo'lmasligi aniq. Nima qilsam ekan? Aka? Hali ham uxlamadingizmi? Ancha o'ziga kelib qoldingizmi? Uxlolmayapman. Ko'zimni yumishim bilan qilgan ishlarim ko'zimning oldidan o'tyapti. Men juda yomon ishlar qildim. Yomon ishlar deysizmi aka? Nimani aytyapsiz aka, tushunmayapman. Qanaqa yomon ishlar haqida gapiryapsiz? Yo'q. Buni senga ayta olmayman. Qo'rqishing aniq. Ayta olmayman. Qanaqa qo'rqish aka, nimalar deyapsiz? Tushunmayapman gapingizni umuman. Aka? Aka nima bo'ldi? Ket. Aka qo'rqitmang meni. Ket. Ket. Tichlaning. Ket. Hech narsa yo'q aka. Ket. Ket, ket, yo'qol. Ket. Aka? Ket. Oyi. Ket. Oyi qarang. Hech narsa yo'q aka, o'zingizni bosing. Ket. Ha, nima bo'ldi? O'zingizni bosing. Nima bo'ldi senga? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Gapirsalaringchi. Ko'ziga nimadirlar ko'rinyapti, oyi. Bolam, hammasi joyidami? Aka, nima bo'lyapti o'zi senga? Gapirsang-chi. Menga qara. Bunaqada xavotirdan o'ldirasan-ku. A, gapir. Nima bo'ldi? Oyi, hammasini sizga aytaman, oyi. Men juda yomon ishlarni qildim. Ko'zimga arvoq ko'rinadi. Nima? Men bir tanishim gapiga kirib pul uchun qabristondagi eski qabrlarni kovlab o'liklarni tillatishni izladik. Aka, shuram. Tillatishlarni olib keyin sotdik, oyi. Hali sen shunaqa ishlar qildingmi? Ishongim kelmayapti. Vijdonsiz. Qaysi vijdon bilan qilding bu ishlarni? Voy, nimaga bunaqa qilding? Oyi, kechiring. Oyi, xudo urdi meni, oyi. Bu ishni qilganimdan afsusdaman, oyi. Ularning ruhini bezovta qildim. Oyi, meni kechiring, oyi. Iltimos, meni kechiring. Oyi, tavba qildim. O'liklarni bezovta qilishga nima haqqing bor edi? Axir o'sha mozorda dadang ham yotibdi-ku. Oyi, dadangni ham qabrini ochmadingmi, vijdonsiz? Yo'q, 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 oyi, yo'q, kechiring. Tavba qildim, tavba qildim, oyi, kechiring. Bu ishimdan qattiq afsusdaman, oyi, kechiring. Meni kechiring, iltimos sizdan. Seni men emas, vijdoning kechirsin. Yo'q. Pul uchun shu ishlarni qilishingni. Yo'q. Sendan kutmagandim. Sendan kutmagandim. Oyi. Oyi, afsusdaman, oyi. Oyi. Oyi, ming la'nat bo'lsin menga, oyi. Singlim. Meni kechir, singlim.
Shunchalik ham pastkash bo'lasizmi aka? Ey xudo. Lanat bo'lsin. Men hech qachon o'zimni kechira olmayman.